muvaffakat olsun yürekler, niyetleriz gü. Yüzingizge yaraşsın tabasun külgü. Uyingizge bereket dökün dasturxonlar. Xonadoningizda mehmon zavqli onlar. Oxirgi chunsiz kerakda. Bu begona yigit emas. Ha, azizlar. O'sha O'zbek davlat satira teatri aktyori, qiziqchi, so'z ustasi G'ulom Shovshu. Boshqacha ayting shuni bir chiroyli qilib. Men mazza qilishim kerakmi? Yaxshi aytdim. Men shuncha ishimni tashab, syomkalarimni, spektakllarni tashab sizga vaqt ajratdim. Biroq telefon qiling. G'ulomjon, bir chiroyli G'ulom aka. G'ulom aka, sizni mazza qilishingiz menga qiziq yo'q, mazza qilish. Xalq tomoshabin mazza qilsin menga. Montajda qo'yaveramiz. Montajda qo'yamiz. Qarsaklar, hayqiriqlar, Michael Jackson kutib oladi. Shunday qilib ko'zoynagingizni olib qo'ying bitta. Indamang. Qo'ying, lekin ko'zoynagingizni nima? Nima qo'ysangiz qo'ying. Hamyon qo'ying. Juda erkin ekansiz-da, bu yoqda kamera, bu yoqda kamera. Men erkin emasman, men olimjonman. Yo'q, bo'ldi. Urushib qolamiz hozir. Endi nima bo'lsa ham chaqirib oldingiz-da, keldik mana endi. Farqi yo'q. Yurkrasini berib yuboringlar, kelganini hozir menga minnat qilyapti bu. Albatta hazil, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli kulguni san'atni yaxshi ko'radigan bizlarni kulgu shinavandalariga, zavqli onlar ko'rsatuvini haqiqiy muxlislariga. Ha, bizning bugun ko'rsatuvimiz mana shu sonida ajoyib aktyor, so'z ustasi, qiziqchi do'stimiz G'ulomjon bilan sizlarni kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilamiz. Ko'p kuzataman, zavqli onlar. Mana o'tgan safar ustozlarimiz chiqdi. Ortiq Sultonov mana ustozim, Andaliyadagi kulgu shunos olim, professor, dotsent. Qolaversa Tolib Hojiyev chiqdi ustozimiz. Ko'p kuzataman. Ularni mana pavilyonda oldingiz-da? Pavilyonda chiroyli bir, lekin yo'q, bugun mana ikki safardan beri ko'ryapman. Men qarang, G'ulomjon, sizga nimasi yo'q? Aldash yo'q. Aldash yo'q. Tabiat qo'yniga chiqib qolibsiz-da? Shunday bo'ldi. To'g'risi aytdi. Bu havo joylar, bu havo. Tabiat qo'ynisi deyapti, shaharni qoq markazi. Bu yerda mana avtokran ishlayapti, taxt. Bu yerda mana 50 ta usta ishlayapti. Tabiiylik, tabiiylik. Bu yerda suniylik yo'q bu yerda, bilasizmi? Bu yerda. Shunga yarasha ish qilishimiz kerak-ya. Mana so'z boyligiga ega o'zini bir san'atiga serqirra ijodkorlar. Qalami bor. Maqta bor. Xohlagan mavzuda hazil yozadi. Sal qattiqroq gapirsangiz, ustingizdan ham yozaveradigan yigit yelib ketadi. Siz chaqirishga chaqirasiz-da mehmon. Qo'lingizga asbob ushlab olasiz. Bahona bor. Choy quyish ham yo'q bunda hadisi. Qo'lim anaqa men o'zim bemalol bo'lmasa. Otim Karim, betim Charm. Bular? Men o'zim qo'yaveraman. Otim Karim, betim Charm. Juda yaxshi. Shunaqa mehmon kutganmisiz-a? Mehmon deganingizga o'zbek xalqi bir narsa esimga tushib ketdi. O'zbek xalqi shunaqangi bag'ri keng, mehmondo'st xalqki, uni bir hech bir millatni bir odatiga, urfiga bir tenglashtirib bo'lmaydi-da. Albatta. Shu mehmondo'stligi bor-da. Aytaymi bir kartishka-partishka? Masalan, men domda yashardim. Xo'sh. Viloyatdan kelganmiz endi, yangi toshkentlik bo'lganmiz. Boyagidek juma kuni kelib, shanba kuni toshkentlik bo'lib qolmaganmiz. Endi 10 yil, 15 yildan oshib ketdi. Otirib gapiraveramiz bo'lsa bemalol. Yo'q, baribir endi vaqti joyi kelganda gapiramiz. Domda yashaymiz. Ko'p qavatli uyda yashaymiz. Ana shunday. Ishdan kelyapman, kechroq keldim. Shuni eshitib ochsam, 3-uchinchi qavatda turaman. Shuni ochsam, xotinim shuna turibdi-da eshitdi. Dadasi mehmon kelib qoldi. Non yo'q uyda. Sharmanda bo'lib qolamiz, boring non olib keling dedi. Endi mana ko'pchilik biladi, ko'p qavatda endi shaharchilik, toshkentchilik, domchilik. Mana men bilamanki, viloyatdan kelgan mana aksariyat mana 70%, 80%, 100% desam ham adashmayman. Kuniga bo'lmasa ham haftasiga 2-3 ta mehmoni bo'ladi-da. Chunki amakim shaharda deb keladi, yo'q qishloqdoshimiz, yo'q tog'am bor, sizda ham bor. Bor. Menda ham bor. Mehmon kelar eshikdan. Rizq kelar eshikdan deydi, qarang. Shunday tushdim, soat kechasi 11-12 bo'lyapti, hamma do'konlar yopilgan. Bosh-bosh. Qattiq olamaydi, Toshkentcha ketyapti, ko'ryapsizmi? Kallam ishlab qoldi-yu. Ha. Bari fantaziyormiz-ku, aktyormiz. Nima qildingiz? Kafe ochgan ekan. Shunday bordim kafega.
ofisant keldi, aytdim, "Dod orqadan, orqadan chiqib aytdim. Axir yo'q abi. Turdi nom berib tur. Mehmon kelib qoldi desam, "Yo'q, mumkin emas." "Nima mumkin emas? Berib tur, sharmanda bo'lib qolaman. Pulini beraman" desam, "Yo'q, mumkin emas." "Nimaga?" desam, "Biz mijozlarga beramiz" dedi. Shuna kirib ketdi. To'xta dedim, shuning orqasini aylanib mijoz bo'lib kirdim, stolga o'tirdim. Ofisant keldi, "Nima buyurasiz?" dedi. "Bitta ko'cha 8 ta non" dedi. Qarab ketdim, qaramadim, shunday non yegim kelyapti dedim. "Bor, olib kelaver" dedim. Olib keldi. Choyda ichdim-da, "Bular saboy olib ketaman" dedim. Shuni o'ratib olib ketdim. Vaziyatdan qutildik-da. Mehmon, uyga borsam xotinni bir o'zi o'tirdi. Ha. Qani boyagi mehmonlaringiz? "Voy dada, adashib ketdi dadasi. Narga bo'ldi, 12-chi xon ekan" dedi. Keling, G'ulomjon, ayni mana shu lahzalarda zavqli onlar ko'rsatuvini Bolajon sahifasiga navbat beramiz. Ekranga qarang, o'zimiz ham tomosha qilamiz. Mavzuga mos bo'ldi. Mos bo'ldi. Başımda o'tmagan Latifov. Dadir rolda o'g'ilchasi shoq, o'zi o'g'il shoq. Oldiga o'tirgizib olibdi-da. Mumkin emas u. Mumkin emas. Necha yoshgacha? 12 yoshdan ko'rsa bo'lsin. U kichkina bo'lganda. Yana o'tirib olgan, ana qilgan, haydab ketsa chalg'itib yuborgan. "Dada oyim qani, dada oyim qani, orqada o'tirdi. Dada oyim qani, orqada o'tirdi. Dada oyim qani, orqada." Kallasi shunday bir, "Mana oying" desa oyasiga qarab, "Oyi, dadam qani?" Siz o'g'lingizdan xuddi shunaqa. Shunaqa shoq bilaman. Xotinim hech qachon oyurmayman orqada. Xotinim rulda o'tirgan bo'ladi. Mashina berdingizmi? Mashina olib bermadim. Mani mashinamni olib qo'yishdi. Qo'rqasizmi xotiningizdan? Xotindan qo'rqadigan joyim yo'q. Men ham qo'rqmayman. U ham qo'rqmaydi. Gap bo'lishim kiraman. Men siz ijodkorsiz, ajoyib insonsiz. Men ko'p kuzatdim-da. Bitta narsaga lekin qoniqmadim. Mehmon chaqirasizda faqat o'zingiz qo'shiq aytib berasiz, o'zingiz kuldirasiz, o'zingiz gapirasiz. Mehmon nima ish qilsin? Qoniqtiramiz sizni. Kechda sovg'a berib yuborasizlar. Oq eshikka boring. Qizil eshikli oq eshik bor. Oq eshikni tanlasangiz, oq sandiq bor. Unaqa demaymiz. Yertolaga tushdingiz. Qaytib chiqmaysan deyman. Bitta qo'shiq kelib qoldi. Men kelib qolganda aytaman. Ha deb o'zim aytmayman. Ha deb g'ulomga o'xshagan mart yigitlarni laqillatib yuradigan qizlar. Bir qizning qo'shig'i. G'ulomga o'xshagan mart yigitlarni laqillatib yuradigan, menga o'xshagan mart yigitlar. Endi tushundim. Qattiqroq aytmasangiz menga kechroq yetib keladi. Qattiqroq chaling. Yo, o'z bilasizmi? Ha deb yigitlarni laqillatib yuradigan qizning qo'shig'i. Xabar yetib keldi menga, "Sani boy dadang ishdan ketibdi-ye,
yaxshi qol, mana yaxshi qol, voy, seni men salıp salıp, bor puling tortib oldim, yaxshi qol, topib oldim boshqasin, voy, qara oqvoqlarini, sandan ham lohrog'ini, yaxshi qol, xayr. Rahmat, rahmat. Olmanı joyga qo'ying. Qayil. Yaxshi qol. Olmanı bu mumkin emas bu. Bunu montajda kesasizlar. Bu sizdan keyin ham mehmonlar. Mana sizni qaray qaytaraman. Uyimga chaqiraman-da. Non yo, nima qilaman? Ular o'zim bilaman nima qilaman. Sizni men kuldiring ko'rsatuvda ham. Boshqa qiziqchilar ishlatmagan pantomima janrlarida, boshqa bir yana bir janrlarda, harakatli janrlarda ko'rganman, menga juda yoqqan. G'ulom shoshuv degan yigit mashi bo'lsa kerak deganman o'shanda. Muxlisizmi? Ko'p joyga boramizda kim deb e'lon qilaydi to'yga borganimda-da. Bilmayman, Samarqanddami, qayerda, Qashqadaryoda kim deb e'lon qilaydi-da. G'ulom shoshuv men ular qo'yganman. G'ulom shoshuv devoring desam, esdan chiqib ketdi, g'ulom esda qolibdi-da. Mana bugun Toshkentdan kelgan ajoyib bir haligi gapchi. Artist. G'ulom sho'rvaga desa bular. Chiqib qolibdi-da esda chiqib. Voy, jumalab qoldim o'zim. Haligacha eslaman. Shunaqangi bag'ri keng xalqga to'ydi bor-ku. Mana Qashqadaryoning shunaqangi bir joylari bor. Hayron qolganim, borib maqtamasangiz ham bo'lmaydi. Endi ko'chaga chiqishingiz bor. Yo'q, ko'chaga emas, Qashqadaryoga borishimiz bor. Chunki muxlislarimiz o'shaydi. Qaytishimiz ham bor. Eng qizig'i bor-ku, qaray, to'y qanday bo'ladi? Yerga qilgan to'y, yerda. Ko'rganmiz? Yerda. Stol, mana qanaqasi yo'q. Chiyali chiroqchi degan joylarda shunaqangi bir dahshat, voy, dumalayapman, mazza qilyapman. Bir teleshka go'sht keldi-da. Pishgan go'sht. O'sha yerda bo'lib-bo'lib shuni tortib olsin. Bilasizmi? Mazza qil. Dast keldi, qarang. Maykada kirib keldim men oldimga. Maykada, to'yda, maykada. Qayb zo'r. Eh, dedim. Ne qarasam menga qarayapti. Ha bir 5-6 mingdan aroq turibdi-da. Yana yo'qqa qarasam, eh, dedim. Menga chaqirib, ha, dedi. Bekke, dedi. Ha, dedi. Bekke, dedi. Ha, desam, rais senmi, dedi. Yo men diktirman. Yo men diktirman desam. Yengi rais qan dedi. Qani unga javob qaytarib ko'ringchi. Boshlanadi janjal. Oxirgi va birinchi so'zingiz shu bo'ladi. Bu ha, nima qilish kerak? Sen ekansan rais, ha, menman. 85 davraga devor dedi. Nima degan ekan bu dedim. Oldimda 85 davraga desam bir 85-tasi chiqib keldi barali 85-yilda tug'ilganlar. Keyin 85 ekan. Qo'shaloq to'y bo'lyapti. 86 davraga deb o'ldi. Ikkinchi keyin 86 degan. 86 davr. Voy, 85 bilan 86. To'yda oxirgacha shu gapni aytdim-da. 85-86. Naq bitta latifa aytdim, na bir qiziqchilik qildim. Uni otib kallasi pulga borganman. Men ko'nglim to'lmayapti. Bir chiroyli qilishim, qiziqchilik qilishmi? Yo'q. 85-86. 85-86. Otaxonga aytdim, otaxon bir duo qilib bering desam. Olmay zo'r bo'ldi. 85-ni so'ra aytar ekansan deydi. Rahmat zo'r bo'lyapti. Mazza qildim. Eng qizig'i bor-ku. Raqqosa bitta o'ynayapti. Jirt dedi, bu yoqda bir ko'rinadi. Jirt dedi, bu yoqda bir ko'rinadi. Raqqosaning oyog'i yerga tinmayapti-da. 48-tasi ko'tarib o'ynar ekan. Ko'tarib o'ynar. Yo'qqa borgan raqqosalar tez ko'tariladi. Hazil qilyapman-ku, lekin gapirishga arzigulik bir urf-odatlarimiz bor-da. Bir shu raqqosani ko'tarma. Men boyagi joyda, G'ulomjon, gapingizni bo'ldi. Ikkitasi bir bo'lib qolsa to'yib ketaveradi-da. Shunda qo'y bor-ku, ularga tovuqdek gap. Men Ahlo Sharif aytib ketdi. Qo'y bo'lsa to'y bor. Qo'y bo'lsa to'y bor, to'y bo'lsa qo'y bor. Hammasi qo'y bilan. Qo'y aytishim kerak edi, payshanba bozori chiyaldi deysiz, chiroqchi dedingiz. Bu yerda men yana bitta sirni aytib qo'yaman, tomoshabinlaringiz bilmaydi. Bu yerda pasha, chivin degan hasharotlarni umuman topa olmaysiz. Biz garo o'ynaganmiz. Payshanba bozorida go'sht yegani bordik, shinavandalar bilan. Bitta pasha yoki chivin topsang dedi, mana shu yana mana shu 5 kilo aytgan bo'lsang, shuncha uyinga ham bir karobka 5 kilo to'yana qo'yaraman. Haqiqatan shunaqa ekan, men eshitdim, qarang. Garo o'yna topa olmadik. Lekin bor ekan. Ari topdik, lekin chivin pasha topa olmadik. Lekin hali ket bozor tugagandagi pasha kelar ekan. Ha, u boshqa pashalar. O'rgatilgan, o'rgatilgan. O'rgatilgan. Bizada har go'shani o'z tarovati, o'z fayzi bor. Albatta. Vodiyda, Qoraqalpog'istonda, Buxoroda, Samarqandda siz Navoiydansiz. Asl Samarqandlikman, Navoiy. Buni qarayman, davrali, qayerdansiz? Samarqandlik bo'lsa Samarqandlikman deyman. Agar Navoiylik bo'lsa Navoiylikman deyman. Endi ko'r, aytdim. Qayerdansiz? Navoiydanman desam, Navoiyning farzandi yo'q-ku deydi.
Zavqli onlar ko'rsatuvda ham shunga o'xshash bir lavhamiz bor. Qanaqa qiziqarli voqam? Yo'q, yo'q. Yashirin kamera sahifasi bor. Qiziqarli. Qiziqarlimi? Ha. Kechirasiz, G'ulomjon, to'g'ri aytgan ekansiz. Menimcha, mendan keyingi boshlovchisiz bo'lsangiz. Aynan mana shu lahzalarda keling, qiziqarli lavhalarga olmani qo'ying. Qo'ying olmani. Qiziqarli lavhalarga o'tiraylik azizlar. Hamma narsani o'z cho'ntagingizga sotib olib kelasizmi? Shuni qo'yib, bu keyingi ko'rsatuvga men zo'rroq olib qo'yaman. Bu bayram kuni uylari, bo'ldi. Mana shunaqa sahifalarimiz mana bir-biridan xilma-xil mana maza qilib ko'rdim. Bilasizmi siz bolalarday beg'ubor insonsiz, G'ulomjon, bilasizmi? Ish kerak ekan. Sanab turadim shunaqa qilish kerak. Ha, kuzatib turibman shu ikki ko'zingiz mana shu olmadi-da. Olma ko'rmadim. Ayting men berib olaman. Nimaga deb chiroyli chiqdi? Habit ham qidirmasdan ushlab o'tiribdi. Stop. Kamera stop. Nima qilay? Choynakka qaramayman. Yo'q, menga zalk emas, lekin sizdan keyin Ahad Qayum bor ana u. Hammasiga yetadi. Umarga ham bir tishlab ketaman iPhone deb o'ylaydi. Umarga ham ishlaydi. Ha, vodiyda shunaqangi opaxonlarimiz bor, bozorlarga ana shu kuzataman-ku, kuzatsam shunaqa shirin gapiradi, shunaqa ajoyib. Ikkitasini urushishini ko'ryapman-da, urushni qarang, sizlab urushgan. Shunaqa qilmang. Muomalani shirin. Ularni urushi ham bizlarni ichida eng maqtayotganga tuyuladi-da. Bizdan vaqo tomonlarda sal qo'polroq gapiradi, lekin ko'nglida kiri yo'q. Ha, yaxki, yodaki. Mana shunaqa gapiradi. Sal, lekin ko'nglida kiri yo'q. Qanaqa urushadi vodiyda? Vodiyliklar emas, sizlab urushadi-da. Ko'rdingizmi? Nima deb haqorat qilsangiz ham qiling, lekin sizlab murojaat qiling. San siraganingiz so'kkandan batar degan. Bitta narsa esimga tushib ketdi, qarang shu gapingizni sizlashga. Kelin kuyov to'y o'tibdi. Biron haftadan keyin kuyov kelinga qarab, jonim, bilasizmi? Agar xo'p desangiz, agar xafa bo'lmasangiz, ko'nglingizga og'ir olmasangiz, men sizni sen deb murojaat qilsam bo'ladimi desa, kelinim, o'zing bilasan degan. Oila, er-xotin haqida gapirdingiz. Juda ham xotinni hurmat qiladigan bir yigitni qo'shig'i. Mani sevgan yorimning kaptivasi bor. Mani sevgan yorimning kaptivasi bor. Chilonzorda, Qo'yliqda aptekasi bor. Shuncha ovqatni yeydi. Qaniydi to'ysa, uylanardim uyiga propiskam qo'ysa degan qo'shiq. Bu qo'shiqda ham biz siz qarang. Aktual qo'shiq. Bir o'rtog'imiz mashina olib ko'chada yana shunaqa hamma joyda kamera hozir, ko'chalarda kamera. Qizilda qap qizil payt shunday o'tib ketdi. Yana qizil emas, qap qizil payt. Qap qizil payt shunday o'tib ketsa, gay chur to'xtab, "Ey aka, bu nima qilganingiz aka, nima?" Ko'rmayapsizmi, qarang, qizil qip qizil payt o'tib ketdi desa, yo'q, qizilni ko'rdim, kamerani ham ko'rdim, lekin seni ko'rmadim. Shunaqa odamlarimiz ham bor-da. Ha, endi bu bilan aytmoqchisizki, hozir endi siz mana shu zavqli onlar ko'rsatuvda shunaqa sahifa bor. Bor, men qiziqib tomosha qilaman. Keling, mana shu sahifani ko'raylik. O'sha sahifani, demak, sizning qo'shig'ingizdan ko'ra o'sha menga ming marta yaxshi. Mana shu ekranga qarang, o'zimiz ham maza qilib tomosha qilamiz. İçeride. Yaşırın kamera sahifası. Şuna kalıp zavuklu onlar korsatın aynı bana şu sahifasını bana şuna kayı huş kayfiyette bana şuna kayı çıraylı korunuşta bir betakrar bir kayfiyat bağışlayan Qulom Show Show'ga hırmatlı Rafiz Ayamay'ı taşrif yürgeniz için rahmet deyiniz. Birinchi va oxirgi kelishim. Bo'lmasin. Olimtoy. Yana chaqiramiz. Ajoyib qiziqchi, ajoyib so'z ustasi, ham sozanda. Bunaqasi yo'q-da. Olimaga gitara desa hamma biladi. Men sizni ijodingizga ham qattiq hurmat qilaman. Avvalo eslab chaqirganingiz uchun ijodiy jamoaga katta rahmat. Azizlar, yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Boshingizlar omon bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, diydorlashguncha, xayr deng, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Olay shu olmani, mana mani likob bilan olay. E, boyagi chirigan, qutigan olmalardan bir qop berib yuboringlar, adabini berib, berib yuboringlar. E, siz mutlaqo bir jatni, bir qizg'onchi qilib qo'y. Ol, olmani. Olay, nima qo'limda urasiz? Boshingni urayin bu. Likob ketdi. Mana shu gitarani ham olib ket. E, xafa bo'l.